ۋەتەن خائىنلىرى ۋە تارىخىمىزدىكى مىللى مۇناپىقلار ھەققىدە. ئاپتورى ھاجى ئەكبەر مۇھەممەدنىياز. 2. بۆلۈم. قەدىمكى zamandakı ulug' namlari мәңгү мәдәләнеп turadigan buyuk doiralarimizdan yaqinqi zamonlardagi abadiy la'natlanib kelayotgan vatan xoinlarigacha. 1. qism. Tarixda Uyg'ur xalqini mamatliq paytlarda saqlab qolgan Bosat tekin, Ay Ojuru, Ko'l Belgi Qadirxon, Barchoq Art tekin, Qo'shqar tekin, Arslan tekin, Sultan Alaydin Aratna, Mahmud va Mas'ud ata-bola yolvoshlar kabi dahilar yaqinqi 400 yillik tariximizda qayta o'ttirg'a chiqmadi. Bu 400 yilda Uyg'ur xalqi ajdodlardan miros qolgan yuksak madaniyat va buyuk qahramonlik dostonlariga tayanib turib, o'zini saqlab kelgan edi. Dünya tarixiga nazar salsaq, nurg'un millatlarning tarixida ularni qorong'ulikdan qutuldirgan, ularning mavjudligi xavfga uchraganda ularga umid baxsh etgan va yangi hayotlikka erishishga yo'l ochgan liderlar bo'lgan. Masalan, Koni Greklarga Iskandar Zulqarnayn, Koni Mong'ollarga Chingizxon, Koni O'rislarga Iskandar Yaroslav, Charoslarga Ulug' Petr, Germanlarga Bismarck, Fransuzlarga Napoleon, İnglizlarga Churchill. Ana shundaq liderlardan edi. Shuningga ko'ra, mushundaq liderlarning ish izlari va ideyalari tillarda daston bo'lib, xalq tarafidan ulug'lanadi va hatto ideallashtiriladi. Ularning nomi mangulik qilinadi. Bu bir simvollik jarayondir. Xalq bundaq lider orqali o'zining mavjudligining ma'nosini qayta chayqab aktivlaydi, kollektivlashtiradi. Ya'ni tavallik tuyg'usiga erishidi ham u namoyon qilgan qimmatlarni ichkilashtiradi. O'zini uningga faxr, hurmat va ulug'lash bilan bog'laydi. Qadimki zamondagi bir qism qo'shni ellarning tarixiga nazar salsaq, Qitan, Jorjit va Mo'ng'ullarni qorong'ulikdan qutuldirgan, ularning mavjudligi xavfga uchraganda ularga umid baxsh etgan va yangi hayotlikka erishishga yo'l ochgan qobil dohillari, ya'ni liderlari o'ttirg'a chiqqan. Qitanlardan yo'lluq apagi, ya'ni apoji. Tarixda Qitan degan bir qavmni dunyo tarixiga qo'shib 200 yillik saltanatga ul solgan. Ammo Qitanlarning madaniyat asosi ojiz bo'lg'ach, ular tezla shimoldagi Jorjitlarga va Sepil ichidagi Xitoylarga singishib ketdi. Jorjitlardan Agoda chiqdi. Onun غەيرەت bilan tarixda Altın xonligi deb atalgan Jorjit davlati paydo bo'ldi. Hatto bu xonlik 1616 yil qurilgan keyingi Altın xonligining asosi bo'lib qoldi. Mazlum Jorjitlar Qitanlarni yo'qotiblar o'zlari eng cho'ng zolimga aylanib 1114 yili Agoda tiklagan saltanatni 1214 yildan boshlab o'zlari qattiq ezib kelgan Mo'ng'ullarning yangi qag'ani Chingizxonga tatqizib qo'yishga boshladi. Jorjitlar 1236 yili O'gaday xon zamonida munqarz bo'lib, Sepil ichidagilari Xitoylarga singib ketdi. Manjuriyada qolgan qoldiqlari keyincha Mo'ng'ullardan qutulib, Ming sulolasining qo'llashida keyingi Manjular nomida tarix sahnasiga qaytib chiqdi. Nurxach asos solgan Manjular 1644 yili Sattichindan kirgandan keyinla tez suratda Xitoylashdi. 1916 yili Xitoydagi 5 millatning biri hisoblangan Manjular 1949 yildan boshlab 1959 yilgacha to'liq yo'q qilindi.
Hazır ularning Xitoylardan hech bir farqi qolmadi. Moğollarning bovusi deb e'tirof qilingan bir qism tarixchilar tarafidan bayonchor qolgan o'zi shu deb qaralayotgan bu Zanjirxon o'g'li Qaytodin 4 avlod o'tgandan keyin 1125-yili Jorjitlarning Qitallarni yo'q qilganligidan foydalangan tunji Moğol qag'ani qabul qilgan 1125-yili dunyo sahnasida tunji Moğol saltanatini tiklib olgandan keyin Moğollar uning o'g'li Ambag'ayning davrida texmi kuchaygan. Hatto ular Ambag'ayning navrisi Tömürchin, ya'ni dangliq Chingizxon davrida jahondagi darajadan tashqari g'oyat zo'r imperiyaga aylangan. Әмма Моңғоллармы Чингизхандан кейін өзлер тізгінләп тұрған Қытайлар, Әрәпләр, Түрікләр вә Қыпчақларға сыңышып кетті. Болыпмы мәдениетті уларға ұстаз болған ұйғырлар Моңғолларның асаслық қабилелеріне өзіге қошып алып, 13-14 əsrlərdə bir məhəl Uyğur dəvri yaratdı. Uyğurlar mamatlıq paytlarda qalğanda biz yuqorida bayon qilgan Uyğur sərkərdələri dana və Iroqni ko'rarlik bilan keskin tədbir və çara qo'llanıb milliy mavjudligimizni qo'g'dab keldi. Ularni birma-bir sanig'ili to'saq, temidan yiroqlab ketimiz. To'limi afsus. Yaqinqi 3 asrda Ruslar ichida Buyuk Petr o'ttirg'i chiqib, Ruslarning keyingi 300 yilda dunyo zo'migiri bo'lishiga ul soldi. Germanlardan 18-asrda Frederik chiqib, barliq tarqoq German qabilalarini Perosiya nomida uyushtirgan bo'lsa, 19-asrda Bismarck chiqib, barliq ushshaq German toiflarini birlashtirib, ikkinchi imperiyani qurdi. Andın Hitler 3-imperiyani qurdi. Mana bugun Germanlar Yevropaning paravuzi va sarkisi. Ruslardan 18-asrda Buyuk Petr chiqibla, kelgisi 300 yillik Ruslar saltanatiga asos solgan bo'lsa, Fransuzlar 19-asrda bir Napoleon chiqiribla Yevropaning zo'migiriga aylanib qoldi. Angliya bo'lsa bir Churchill orqaliqla dunyodagi yo'qlay degan ta'siri va kuchini saqlab qoldi. Qaraydigan bo'lsak, bizdagi eng ajallik ojizlik, qutluq va sharaflik ko'rishimizni shaxsiy manfaatimiz uchun xizmat qildirish, hatto shaxsiy xohishimiz uchun aziz xalqimizni, vatanimizni va barliqimizni qurbonlik qilib, xoinlik qilish illati hozirgacha izchil davom qilmoqda. Bu ajallik ojizlik yolg'iz Uyg'urdili emas, balki barliq turkiy xalqlarga o'rtaq bo'lgan jonga zomin ojizlik. Әмма біздәк дөлті бесі білінған düşməni көп millatga nisbatan texmi shundaq. Chunki біздәк qimmat baholiq tovarga aylanib qolgan xalqni setib xajlaydigan milliy munofiqlar qadamda bir uchrab turdi. Biz buni yo'rtish uchun tarixdagi bir necha vakil va simvol xarakterlik xائinlar va milliy munofiqlarni misol alsaqlar, aqlli xalqimiz hozirgi milliy munofiqlik va xائinlikning nimaligini, ularning qandoq ablahlar ekanligini osonli tushunib ketalaydi va ularni olamga sazoy qilib ibrat qila oladi. Birinchi, Uyg'ur tarixidagi bir qism vatan xائinlىرى va ashaddiy milliy munofiqlar. Birinchi, Tang Tayzong'a setilgan Asi Nasir. Miladi 582-yili bir butun ko'kturuk qolganligi ikkiga parchalanib ketgandan keyin Sharqiy va G'arbiy turk qolganlari izchil qayta birlikka keltirish uchun o'z oldiga ish ko'rib, o'zaro hujum qilishib, ziddiyatni texmi kuchaytirdi.
Bu hal Tang sulalısının qurilishi va kuchayishiga ijobiy ta'sir ko'rsatdi. Asi Nasr, ya'ni Asina Tur, aslida G'arbi Turk qog'oni Chulu qog'onning o'ttiranchi o'g'li edi. Asi Nasrmo ana shu qog'onlar qatorida bir mazgil G'arbi Turk qog'oni bo'lishga muvaffaq bo'ldi. Әмма xalq uni qo'llamag'achqa ko'ngli qattiq ranjigan Asi Nasr turklarga qolgan bo'lishdan Tang Tayzongga taslim bo'lib, uning g'alchisi bo'lishni afzal bilib, 636-yili Li Shiminga taslim bo'lgan. Natijada Tang Tayzong, ya'ni Li Shimin uning qo'li orqali sattichindan tangir taqqichi bo'lgan bepayon vatanimizni ishg'ol qilgan. Arqadilla Asi Nasr 648-yili 100 ming askar bilan Tarim vodisiga besib kirib, Ko'rla, Kuchar, Aqsu, Qashqar va Xotan xonlarini besib olib, davomliq yurish qilib, Farg'onaga qadar bo'lgan bepayon zaminlarimizni ishg'ol qilgan. Asi Nasr 650-yili ishg'olni tamomlab, shu yili o'lgan Tang Tayzongning yenida qo'g'dug'ichi arvoh bo'laman deb 655-yili o'zini o'ltirib, billa dafn qilingan. U taslim bo'lgandan keyingi 29 yil ichida Markaziy Osiyodagi barliq qarindosh xalqlarni munqarz qilib, shu yerlik 1 million Uyg'urning qinini nahaq to'kkan bo'lib, tarixda uningdek sodiq g'alchi chiqib boqmagan edi. Uning xainligining badilini xalqimiz toki 751-yili Talasda Tang sulalisi qo'shinlarini yo'qotganga qadar 101 yil jonlari va qonlari bilan ig'ir to'lagan. Ikkinchi Uyg'ur qog'onligini ag'dirgan Quluq bog'i 744-yili qurilib, 756-yili Tang sulalısini yulab, 762-yildan boshlab uni beqindi qilib olgan Uyg'ur qog'onligi 823-yili tarixdagi eng kengaygan oltin davrga kirib, Koreyadan hozirgi Talas va Issiqko'l vodilarigacha hukmronlik qilib, bu joylardagi qarliqlarga Yabg'u unvonini berib, qaytadan beqindirgan. Qarliqlarning g'arbi qismi aslida arablar bilan birlashib, 751-yili Tang sulolasini Talas urushida mag'lub qilgandan keyin, sharqiy qismimi 756-yili Uyg'ur qog'onligidan yuz o'rib, g'arbga qochib kelib, mustaqil bo'lib olgan edi. Biroq qog'on chiqadigan yag'laqar urug'i bilan vazir chiqadigan Adiz urug'i orasidagi taxt talashish urushlari 825-yildan 832-yillarda Orxun Uyg'ur xalqining nupuzi va hayvisini ojizlashtirib qo'ygan. Natijada qarliqlar qaytadan bo'linib chiqqan. Arqadilla 836-yili Anasay daryo bo'yidagi qirg'izlarmi isyon ko'tarib mustaqil bo'lib olgan. Xitoylashgan Tang sulalasi Uyg'ur qog'onligining ta'siridan qutulish uchun boshqa barliq qabilalarni yo'shirin kuch kiritib maqsadiga yetgan. Aqibat 839-yili Uyg'ur qog'onligi poytaxti Ordu-Baliqda oldi bilan siyosiy o'zgarish yuz berib, 832-yili o'ltirilgan Qazar qog'onning o'rniga qog'on bo'lgan inisi Qut degan qog'on o'ltirilib, kichik degan qog'on bo'lgan. Hokimiyatni yag'laqarlardan chiqqan harbiy vazir Qara Buluq tizginlagan. Shundoq qilib, qog'onlik qaytadan yag'laqarlar qo'liga qaytib kelgan. Biroq burunqi Adiz urug'idan bo'lgan harbiy vazir Quluq bog'i qirg'izlar orasiga qechib berib, barliq davlat maxfiyatliklari va sirlarni oshkorlab, Uyg'ur qog'onligini og'dirish uchun harakatga o'tgan. Uning ustiga shu yil qishda tarixda kam ko'rilgan Jut
şivırğanlıq hava rayı körülgen. Bu hal milyonlagan çarvılar və adamlarning ölüşini keltirib chiqargan. Qattiq jut apitida ingravatgan Uyg'ur qag'anligi 840-yili 200 ming qirg'iz qo'shinini boshlab kelgan ۋەتەن xaini va milliy munofiq quluq bag'a qo'lida munqarz bo'lgan. Qirg'izlar qag'anliqni yiqitgandan keyin Sharqiy Uyg'urlar 3 liniya bo'yicha G'arbiy Uyg'urlar va Qarluqlar orasiga ko'chib kelib, orqa-orqadan yana 2 xonliq bir qag'anliq qurib chiqqan. Xain quluq bag'amo vaqtida yig'ishtirilgan. 3-chi Qarixtaylarni chillab kelgan Arslanxon. Tongus urug'idagi Jorjit, Mo'ng'ul va Qora tatarlar bilan bir qatardagi Qarixtaylar aslida Orxun Uyg'urlarga qarashliq bir turkiy qabila bo'lib, Kidan, ya'ni Qitan degandek nomlar bilan atalgan. Ular 916-yili Xitoy xonligini qurib, kuchayib, eng qudrat topganda Qara xonlarga hujum qilib 1018-yili qattiq mag'lub bo'lib, Qara xonlarga beqindi xonliq bo'lib qolgan. Ular 1124-yili Jorjitlar qo'lida munqarz bo'lib, g'arbga qochib kelib, ko'p qitim urush qilib mag'lub bo'lib, Qara xonlardan panohlik tilab turib qolgan. 1126-yili Mahmud Qashqari, 1128-yili uning jiyani Qag'an Ahmad Arslanxon vafot bo'lgandan keyin Qarluqlar isyon ko'tarib, yangi Qag'an İbrahim Bug'raxonga qarshi urush chiqirdi. Shimoliy Ilixon Qarluqlarni tinchitishga qiynalib turganda, Qara xonlar oqsoqli yo'lluq tosh ham Qarluqlar bilan hamkorlashib, ham Ilixonni utuqliq aldab, Qarluqlarni bostirib, Quz ordoni qo'g'dash bahonasida yurish qilib, 1134-yili Balasag'unni ishg'ol qilib olib, Qarixtay xonligini qurib, Shimoliy Ilixonni Qashqarga qaytishga majburlaydi. Bu jarayonda Qarluqlar oqsoqli Arslanxon izchil Qara Xitoylarni qo'llaydi. U aslida mushu xizmati orqali Shimoliy Ilixon tavasida Qarluq xonligini tirildirmoqchi edi. Biroq o'z davlatiga xoinlik qilgan bu milliy munofiq birdilla qiyin ahvolda qoladi. Chunki Qara Xitoylar Qarluqlarni qattiq ezib va ig'ir alvang yasoq qo'yib, chidiqsiz qiynaydi. Qara xonlarga qarshi Qara Xitoylarni chillab kelib, xato qilganligini his qilgan Arslanxon isyon ko'tarib, yo'lluq tashin, ya'ni Gurxonni og'dirmoqchi bo'ladi. Ammo hiylagar Gurxon uni Xitoylardan o'rgangan o'z yig'ida o'z go'shini qo'rish taktikasi bo'yicha davomliq o'ziga sodiq bo'lishga majburlaydi. Natijada shahidona Xotan yana bir qatim qatliam qilinib, qonga g'arq bo'ladi. Qara Xitoy xoni yo'lluq tashinning o'g'li Gurxon ayni chog'da ishlatgan siyosiy tadbirini hozirgi Xitoylar o'zining go'shida o'z yig'ini qo'rish deb ataydi. Xitoylardan buni eng burun o'rganib olgan Qara Xitoylar, ya'ni G'arbiy Qitallar bu usulni utuqliq sinoq qilgan. Ayni chog'da O'rta Osiyoda tunji bo'lib Qara Xitoylarga qarshi cho'ng qo'zg'alon ko'targan Xotan aholisini bostirishga ko'zi yetmagan Gurxon aslida Qara Xitoylarni chillab kelib, tunji bay'at qilgan Qarluq xoni Arslanxonni qurolliq bostirishga buyruq qilgan. Chunki Gurxon Qarluqlarning kunsiri o'ziga qarshi holga kelayotganligini bayqab qolgan. Buyruqni ijro qilmasa, avval Qarluqlarni bostirib, Quz ordoning aminligini kapolatlik qilib, andin Xotanliklarni bostirmoqchi bo'lgan. Ammo Arslanxon o'z qavmini qo'g'dash uchun noiloj buyruqni ijro qilib, Xotanliklarni bostirgan. Shunday qilib,
qil ustida qolgan Qara Xitoy xonligi yana 70 yil davron surgan. Vətən xaini və ikki qoli Xotan xalqining qonlari bilan bo'yalgan milliy münapıq Arslanxon qarluqlarning butunlay tarixdan yo'qolib ketishiga sabab bo'ladi. Shundaq qilib, Qara Xitoylarni chaqirib kelgan qarluqlar o'zlari xiyonat qilgan va qirg'an Qaraxon Uyg'urlarga singishib yo'qolib ketadi. 4-chi G'aldanni chillab kelgan Affaq Xo'ja 1626-yili 17 oktyabrda Qumulda tug'ilgan Hidayatullah İşan 1644-yildan boshlab Saidiya xonligida eg'ir malmonchilik chiqarib, Yo'lvosxonni o'ldirib, yangi taxtga chiqqan İsmoil xon tarafidan 1670-yili qo'g'lab chiqarilgan. Shu yili Qalmoq xoni Singimo o'ldirilib, G'aldan Tibetdan iliga qaytib kelgan. G'aldan 1672-yili Qalmoq xoni bo'lib olib, 1674-yilgacha barliq raqiblarini o'ldirib tugatgan. Uning ko'p qon to'kkiniga g'azablangan Dalay uning rohiblik nomini 1675-yili bekor qilgan. G'aldan keyingi yili apu so'rab bir elchilar o'migini Pamir orqali Tibetga avatgan. 1676-yili Kashmir hokimi Kamran Mirzaning taklifi bo'yicha Affaq Xo'ja dal ashu Pamirdan kelgan Dalayni tavob qilish o'migiga qo'shilib Tibetga borgan. U chaqda Qalmoqlarning raqibi Manchin xonadonligi Kangsuni ishg'ol qilg'achqa Qalmoqlar Dalayni tavob qilishda Anjan va Badashxon yo'lini ishlatgan. Chunki bu ikki dushman orasida Saidiya xonligi mavjud edi. Mavara Unnahir bo'lsa G'aldanga beqindi edi. Shunglashqa aylanib berishga majbur bo'lgan. G'aldanmo Tibet bilan Jo'ng'ar qalmoqlarini ayirib turgan Saidiya xonligini yo'qotish uchun harakat boshlab 1675-yili Emil, Altay va elini besib olib, o'zini Qontaji deb atagan. 1676-yili Bashbaliqni besib olgan. 1677-yili Turpan bilan Qumulni Saidiya xonligidan zo'rlab tortib olgan. 1678-yili askar avatib Kangsudagi seriq Uyg'urlarni yutib olgan. Dal shu yili Hidayatullah İşan Dalay Lama tarafidan Affaq Xo'ja deb atilib, Ko'k nur orqali G'aldan yangi ishg'ol qilgan Kangsu, Qumul, Bashbaliq yo'li orqali G'uljiga yetib kelgan. 1679-yili Dalay Lama tarafidan Bo'shuk Tuxan deb martaba nomiga ham Affaq Xo'jadak qobil yo'l boshlig'iga erishgan G'aldan eng sarxil 120 ming, ba'zi manbalarda 60 ming askar bilan Tarim vodisiga besib kirib, uzoq urushlardan keyin Affaq Xo'janing ichidan moslashgan mo'rtlarning yordamida Yakanni ishg'ol qilib, Saidiya xonligini ag'dirgan. Affaq Xo'ja qo'rchoq xon bo'lgan. Ammo 3 oydan keyin xon jamoatidan Muhammadniyaz xon Affaq Xo'jani mag'lub qilib, Yakanni qaytirib olgan. Affaq Xo'ja G'uljiga qochib ketgan. 1680-yili G'aldan Affaq Xo'jani oldiga selib, qon ichar 60 ming qalmoq askari bilan qayta bostirib kelgan. Muhammadniyaz xon G'aldanni Aqsuda to'sqan. G'aldan Zadil shaharga kirolmagan. Affaq Xo'ja darhol Qashqar va Yakandagi mo'rtlarni qo'zg'ab isyon chiqargan. Xon noiloj Yakanga chekingan. G'aldan Aqsu bilan Affaq Xo'janing mo'rtlari ko'p Qashqarni ishg'ol qilib, bu joylarda Mirza Abubakirning jallodligidanmi oshirib jallodlik qilgan.
مۇھەممەدنىياز yəkanni qattiq müdafiə qılğaçqa, uruş sozulub ketib, Ғалданның qoşunidan yarimidan ko'pragi halak bo'lgan. Bu çağda yanıla Afaq Xoca shahardagi mortlarni qo'zg'ab, ba'zi askarlarni setilib, poytaxtni ishg'ol qilib, dahshatli qirg'in qilgan. Tarixdan buyon yakan bundaq ig'ir va dahshatlik qatliamga uchrab boqmagan edi. Chunki ig'ir talafat tatib, ko'ziga qon to'lgan qalmoqlar ko'chalarda oldiga uchirganligi Uyg'urlarni qirib qalmay, yana barliq öy-öylərə besib kirib, qətliam qılğan idi. Şundaq qılıb, Uyğur yaqınqı zaman tarixinin tunji faciəlik səhifəsini açqan ən çoğ vətən xaini və uçuğa çıxqan dini və milli münapıq Afaq Xocaның vasitəsində 170 yıllık Səydiyə səltənəti yemirilgan. Uyg'urlar tunji qitim yot millatlarga qul bo'lib qolgan. Hatto Chingizxon vaqtidami Uyg'urlar Mo'ng'ullar bilan tang huquqlardan bahramand bo'lib qolmay, balki buyuk Mo'ng'ul saltanatining uzoq davom qilishiga to'hfa qo'shgan edi. Aradan 4 asr o'tgandan keyin eng qora qo'rsoq Mo'ng'ullar bo'lgan qalmoqlarning beqindisiga aylanib qolgan. 1680 yılı Ғалдан Сәйдияхан cəmiyyətindən болған Аптуршит, yəni Aqbaşxanni Сәйдияханы, Afaq Xocani Dalayğa oxşaş dini rəhbər qılıb təyinləgən. Әмма Ғалдан 1682 yılı Afaq Xocaның sadaqıtıdan təsirlənib, Aqbaşxanni bekar qılıb Afaq Xocani xan qılğan. Çünki Afaq Xoca hər yili qalmaqlarga sanoqsiz pul, rəxt və özüge qarşı çıxan kişilərdən neçə min xizmətkar qullarını əvətib, tezək qalaydigan qalmaqlarga otun terib, otun yerib, ot qalab bəgənni azdab, at ulaqlarga hələb etib berdigan bekarlıq çakarlarını təminləb turğaçqa, qalmaqlarning həmmisi şahane yaşaşqı başlagan idi. Bu ahvollar Ғалданны raslı təsirləndirgan. 1683 yılı Мәнчин xani Kangshi Xitoydagi 3 basqaq bəg to'pilingini bastırıb, 1684 yıldan başlab Səttichindan chiqib, Seriq Uyg'urlar yurti Kangsu'ni 1686 yılı Qumilni ishg'ol qilib, 1687 yılı Barikölga qistab kelgan. 1688 yılı Ғалдан ustalık bilan qaytırma hücum qilib, Uttul, Tashqi və içki Moğolni besib algan. Ғалданның urush rasxodini tal qilib berish uchun Afaq Xoca 1 tangini 2 tanga deb obrot qilish buyruq tushirgan bo'lib, buyruq hamma joyda ijro qilingan. Әмма Xotan xalqi birni bir deymiz deb ching turib, buyruqni ijro qilmag'achqa, Afaq Xoca 1689 yılı askar başlab kelib, Xotan mötəvərlərini qırıb taşlagan. Bu xil qırğın onun Xotandakı inovatini yer bilan yakson qilgan. 1689 yılı Iroqqa yurish qilib, Мәнчин astanisi xon baliqni vayron qilib, Мәнчин xonliqini yo'qotmoqchi bo'lgan. U 1690 yılı iyulda xonbaliqqa 700 chaqirim kәgüçə qistab kelgan. Ziyrak və qabil Muhammadniyaz Ғалданның Manjuriya səfiridən faydalanıb, şu yılı Turpandan Yakanga kelib, Xotandakı qirg'in bilan yuzini to'kib olgan Afaq Xocani ag'dirib, Səydiyə xonligini tirildirgan. Şu yılı kuzda Kangshi o'zi qo'shin boshlab chiqib, Ulan Baturda Ғалданны mag'lub qilgan. Ғалдан Qobdo'ga qechib ketgan. 1691 yılı Ғалданның jiyani Sivan Arabdan Xocalarning urushlaridan foydalanib, Turpandan Kuchag'icha bo'lgan joylarni ta'siriga kirgizib olgan. Shu yili Afaq Xoca Muhammadniyazning singlisi Malika Muhtaram xonimga o'ylanib,
qayta inovat topgan. 1692-yili Afa xo'ja pichoqchi sopillarni ishlatib, xonni qaslab o'ltirib, yana xon bo'lib olgan. Andin o'g'li Yahyani o'rinbosar xon deb jakarlagan. Ammo 2 yil to'shmayla Afa xo'ja 1694-yili 8 mart Yakanda raqiblar tarafidan zaharlanib o'lgan. Aqbaşxan bilan Sultan Ahmad Yakanga kelib, Saidiya xonligini tirildirgan. G'aldammo 1697-yili Kangshi tarafidan yana mag'lub bo'lib, 3-may zahar ichib o'zini o'ltirib olgan. Sivan Arabdan qalmoq xoni bo'lgan. Arabdan 1699-yili Yakandagi Sultan Ahmadni mag'lub qilib, ilig'i elib ketgan. Gerçi Muhtaram xonim bilan boshqa xon avlodlari Saidiya xonligini qaytadan saqlab qolmoqchi bo'lgan bo'lsa-mu, ammo Afa xo'janing mo'ritlarining o'zliksiz ziyonkashliklar natijasida 1710-yili butunlay mag'lub bo'lgan. Shuning bilan Uyg'ur xalqining 3 asrlik fojialik davri boshlangan. Davomi bor.